Ota uchun eng og'ir narsa shu narsani anglash. Bir kun kelib mani erka qizimni avaylab qo'limda erkalab katta qilib o'tgan qizimni kimgadir berib yuboraman-da, tushunyapsizmi? Keyin u odam keladi-da ishdan. Erka qizim naskisini yechadimi? A nomard menga ayt, o'zim yechaman. Erka qizimni ovqatiga baho beradimi? Bugun tuzi kam bo'pti. A mana ko'z yoshlarimdan xo'sh bo'lmasa. Erka qizimni, erka qizimga xiyonat qiladimi? Boshqa odamni erka qizi bilan